Управляющий, assalomu alaykum. Qarang, начальник dan bir kunga menga ruxsat oling, tishim og'riyapti, doktorga boray. Patenting bormi? 2 kun o'tib ketgan. A unda balo bormi ko'chaga chiqib? O Peterga chiqasa, politsiya ushlab tiqib qo'yadi. A nima qilayman, o'laymi? Kovak bo'lganmi? Ha. Unda baniyati shifo deb kovakka nos tashlab qo'yasan. Nos? A ota bobolarimiz shunaqa qilgan, o'tib ketadi. Bor. Jasur akada nos bor. Hozir чётко bo'lasan. Mana, qo'y. Baniyat shifo. Ha. Qali, bormi og'riq? Ha? E? E, e. Oo. E? E, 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 e. Tur, sharmanda qilma, tur, начальник kelyapti. Oy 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 oy. E, ha, nima boshlandimi? Nima boshlanadi? Qornim og'riyapti. Og'riqda aytyapman man. Ha, og'riyapti qornim. Nima jin urdi yana sanga? Управляющий, ming bo'lsin. Qornim og'riyapti, doktorga borib kelay. Ruschani bilmaysan-ku, qanday tushuntirasan qornim og'riyapti deb? Qornim og'riganski deyman. Sanga ko'z tekkan o'tgan kun shaharga chiqqaningda. Bitta silayma, o'tib ketadi. San bor, non olib kel. Xo'p, bola. Sumbul sochidan kirgan bo'lsang chiq, Kamon qoshidan kirgan bo'lsang chiq, Alyonadan kirgan bo'lsang chiq. Qalay, bormi og'riq? Man yiqib kelay. Sog'aymadi-ku. San befarosat qora non olib kelibsan-da. Ha, qanaqa non olib kelishim kerak? Oq tandirda yopilgan non olib kelish kerak, ma. Kecha ichmaylik dedim a sanga. Начальник, tomog'im og'riyapti, doktorga borib kelay. San chala pala tug'ilmaganmisan, jonimga ham tegding-ku. Tomog'ing og'riyotgan bo'lsa, мороженое ye. Sovuqqa. Sovuqni sovuq kesadi. Ota bobolarimiz shunaqa qilgan. Yaxshimisan, jo'ra? Мороженое yedimi bu? Ha, yedi. Nima bo'ldi? A, tushundingizmi? Ovozi chiqmayapti. Ha, bu tamom bo'pti, doktorga olib bor, o'lib bo'lib qolmasin yana. Yur, men olib boraman. Yur. Yur, shunga ishonma, shunga. Yur. Doktor baribir doktorda, otday bo'ldimi? O, menga qara. Ha. San doktorga bording-ku, doktoringdan so'rachi, gemoroyga nima qilsa bo'ladi. Ha, gemoroyga qalampir tiqsin degandi. Ha, bo'pti. Voy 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 voy. Voy Tarzan, nima qilding mani? Achyapti-ku. Yo, jini rostda tiqibdi. Qoch.